buni ikki xil tushunish mumkin. Haqiqatda agar tibbiyot sohasida bizni mana ma'naviy tomondan nima deydi, moddiy tomondan rag'batlantirish kuchli bo'lsa, pora olishlar ham kamayadi. Korrupsiyaga qarshi kurashish bitta yo'li bu ham yo'nalishi deb o'ylayman. Ijtimoiy yordam xalqqa tibbiyot xizmatini, keyin vrachni, tibbiyot xodimini xalq orasidagi obro'sini ko'taryapti. Mirziyoyev. O'qilik qilmanglar, pora olmanglar, to'g'ri ishlanglar, xalqqa sifatli yordam beringlar deyapti. Va o'zi borib kontrol qilyapti, shu tomoni bizga yoqyapti. O'zi borib nazorat qilyapti har bir rayonlarda borib. Lekin tibbiyotni nihoyatda katta naql qilyapti, chunki tibbiyot bor kelajak bor. Xalq sog'lom bo'lgan davlat kuchli bo'ladi. Ular, menimcha, traditsiyasi xuddi shunaqa anaqa yo'lga ketyapti deb o'ylaymiz biz.